Yo'lla shu videoni oxirigacha ko'rsanglar, sutli ko'k choy qildim. Yana bugundan ichishni boshladim. Meni ozishimga sababchi bo'lgan eng zo'r damlama. Agar sizga ham foydali bo'lsa, xursand bo'laman. Hamma savollarga to'liq qilib javob berganman. Shu videoni oxirigacha ko'rsanglar, tushunarli bo'ladi degan umiddaman. Bu sutli ko'k choy ichganimga 6 oydan oshdi. Yana bir hafta o'zimga diyeta qilmoqchiman. Shuning uchun bu bo'yicha savollar rosa ko'p keladi. Sizlarga ham qisqacha tushuntirmoqchiman va video olishga qaror qildim. Rosa ko'pchilik yozadi, qanaqa sut ishlatsam bo'ladi deb. Mana men 2% li soldim. O'zi har doim 1% li qilardim. Kecha magazindan 1% topolmaganimga 2% li qo'shaman. Shuni hisobiga suvini sal ko'paytiraman. Shunda 2% sal kamaydi, 1% ga tushiraman suv miqdorini ko'paytirib. Endi oddiy suv qo'shaman. 1% sutga suvni teng solishimiz kerak har doim. Hozir menda endi 2% bo'lgani uchun yana ozgina suv qo'shaman. Oddiy prostoy ko'k choy. Unaqa korobkali, qimmat ko'k choylar bo'lish shart emas. Oddiy 2 osh qoshiq solganman. Mana anchagina massa bo'ladi. Shuni hozir endi gazga qo'yamiz, bitta qaynatamiz. Qaynashi bilan olovni o'chirib, qopqog'ini yopib qo'yamiz. Dimlab sovutamiz. Mana gazga qo'ydim. Qaynagunigacha qarab turaman. Idishim to'la bo'lib ketgan, toshib ketmasligi uchun tepasida bo'lasizlar. Keling, endi men sizlarga buni foydali va foydasiz tomonini aytaman. Birinchi o'rinda ichish mumkin bo'lmagan odamlar, homiladorlar, emiziklilar va oshqozonida, ichaklarida muammosi borlarga umuman tavsiya qilinmaydi. Ichish mumkin emas qizlar. O'zim ham buni ichganimga 6 oy bo'ldi. Unaqa katta ves yig'maganman. Prosta ichimni tozalash maqsadida yana ichkim keldi. Shuning uchun sizlarga qisqacha tushunarli qilib video olaman. Chunki har kuni mana shu sutli choy bo'yicha savollar rosa ko'p keladi. Ta'miga keladigan bo'lsak, oddiy shir choyga o'xshaydi. Haqiqatda tayyorlanishi ham shir choyga o'xshaydi, faqat shir choyda tuz, shakar yoki novot qo'shishadi va ko'k choy emas, qora choy bo'ladi. Bu yerda hozir ko'k choy va anaqasi ham ko'proq, massasi ko'proq, 2 osh qoshiq to'la qo'shilgan bu yerda. Bu sutli ko'k choyni qanaqa ichaman va qaysi vaqt ichaman, effekt olishim uchun nima qilishim kerak deganlar uchun bitta qilib javob beraman. Buni ovqat o'rnida iloji boricha ichishingiz kerak. O'zi buni ichsangiz umuman ishtahangiz bo'g'iladi, ovqat yegingiz kelmaydi. Har doim mana ertalab turganingizdan keyin 2 bokal ichib olasiz, o'sha ertalabki zavtrak qilgingiz kelmaydi. Obedda ham xuddi shunaqa, orada chanqaganingizda ham xuddi shunaqa. Mana shunda tayyorlagan 1 ga 1 qildik-ku, 1 litr sutga 1 litr suv qildik. Tengi teng bo'ldi. Shunda 2 litr massa bo'ladi. Kun davomida ichib yurasiz, shuni o'zi shundoq to'xtatadi, hech narsangiz kelmaydi. Buni uzog'i borsa 1 haftadan 10 kun, 14 kungacha qilsangiz bo'ladi. Undan uzog'ini tavsiya qilmayman. O'zingiz sharoitingiz, holingizga qarab qilishingiz mumkin. Mana qizlar o'zi qaynab chiqdi, tayyor bo'ldi. Endi shu holda hozir juda ham issiq, shu holda qopqog'ini yopib qo'yamiz, dimlab sovutamiz. 1 soat sovigandan keyin